Giyohvandlik insoniyatni zaharlovchi, uni jarlikka yetaklovchi ofatdir. Yurtimizda unga qarshi murosasiz kurash olib borilmoqda. Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan giyohvandlik vositalarini sotish va saqlash bilan bog'liq jinoiy xatti-harakatlarga chek qo'yildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti va uning hududiy bo'linmalari tomonidan og'ir turdagi giyohvandlik vositalarini mamlakatimiz hududi bo'ylab tashish va sotish bilan shug'ullanayotgan shaxslarni aniqlash hamda ularning jinoiy faoliyatini fosh etish borasida boshqa huquq-tartibot idoralar bilan hamkorlikda muntazam ravishda tezkor qidiruv tadbirlari olib borilmoqda. Xususan Jizzax viloyatida joylashgan Manas yo'l patrul xizmati maskanida Surxondaryo viloyatidan Toshkent shahri yo'nalishida kelayotgan avtomashina yo'lovchisi Boysun tumanida yashovchi muqaddam bir necha bor sudlangan 44 yoshdagi shaxs tekshirilganda yonida 200 gram gashish giyohvandlik vositasi borligi aniqlanib olindi. Toshkent viloyatining Zangiota tumanida Toshkent shahrining Yunusobod tumanida yashovchi 31 yoshdagi muqaddam sudlangan shaxs 700 gram gashish giyohvandlik vositasini 7000 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida ushlandi. Surxondaryo viloyatining Denov tumanida yashovchi 49 yoshdagi shaxs 100 gram gashish va 10 gram opiy giyohvandlik vositasini 10 million so'mga sotayotgan vaqtida ushlandi. Jizzax viloyatida joylashgan Sangzor yo'l patrul xizmati maskanida Samarqand viloyatidan Toshkent shahri yo'nalishida kelayotgan avtomashina yo'lovchisi Urgut tumanida yashovchi 26 yoshdagi shaxs tekshirilganda yonida 100 gramga yaqin opiy giyohvandlik vositasi borligi aniqlanib olindi. Dang'ara tumanida yashovchi 33 yoshdagi shaxs Farg'ona viloyatidan Toshkent shahriga 200 gram gashish giyohvandlik vositasini olib kelib, Chilonzor tumanida 34 million so'm pul evaziga sotayotgan vaqtida ushlandi. Hozirda giyohvandlik vositalarini tarqalishga qarshi kurashish borasida ishlar davom ettirilmoqda.